1 soatga 1 tonna beradigan suv filtrimizni ustanovka jarayonlari tugadi. Bu Nerjaveka yomkisi 1,5 tonnalik. Klientimiz qo'yganlar. Elektropoplovklar to'lsa o'chadigan qilib berganmiz xavfsizlik uchun. 1 soatga 1 tonna beradi bu suv filtrimiz. Prozrachniy ko'rinib turadi. Mineralizatsiya ishlash holati zo'r. Ultrafiolet ham qo'yib berganmiz. Suv mineralizatsiyadan chiqqandan keyin ultrafioletdan o'tadi. Mikrobakteriyalari suvni o'ldiradi, suvni mikrobakteriyasini. Suv ko'karmaydi, sasimaydi, suv achimaydi. Mana shu holatda bu ishlaydi. Buni apparat qo'shgan payti yonadi, o'chirgan payti o'chadi. Bu ham xuddi shunday qilib qo'yganmiz. Mana bu ultrafiolet lampasi mana shunaqa holatda yonadi. Suv shuni ichidan o'tib ketadi. Mana hozir qaytarib qo'yamiz buni joyiga. Mana. İşlash holati juda zo'r, suv berishlari ham. Qattiqligi filtrlangan suv. Faqat kirish davleniya past, uzoqdan kelyapti. Motor qo'yganlar, almashtiraman motor dedilar. Yaxshi davleniya bermayapti motori. Atxot suv, toza suv. Joylari ozgina tor demasa, yaxshi xona. Qachon suv biznesini qilaman, joy qilsam qilaman deydiganlar bor, telefon qiladi, akalar, ukalar bor shunaqa. Mana shunaqa joyini ichiga olyaptilar, qo'yaptilar, ishni boshlayaptilar. Ish davomida qolgani bo'lib ketaveradi. Suv biznesi bilan shug'ullanmoqchi bo'lganlar bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Xitoy Zborka garantiyasi bilan eng oxirgi full variantdagi suv filtr apparati bo'ladi bu. Premium. Mana zavodskoy suv filtrlarini, mana zavodskoy zapchastlari ham hamma narsasi bor. Kley, zapchas, atvod, turba, islami hamma narsasi bor.